beri hozirgi zamon davom fe'lini majhul nisbatini ko'rib chiqamiz. Tuzilishiga e'tibor bering. Is being or being. Ya'ni yordamchi fe'limizga ing qo'shimchasini qo'shyapmiz. Qachonki biz buni passive voice'da ishlatganimizda. Somebody is painting the door. Kimdir eshikni bo'yayapti. Demak, ayni daqiqada shu ish harakat sodir bo'lyapti. Kimdir deilsa ham gapni egasi bor. E'tibor bering, bu yerda aniq sifat active voice. O'tgan darsimizda active voice bilan passive voice farqini tushungandik. Ya'ni aniq nisbatni egasi aniq bo'ladi, noaniq nisbatni ishlatilgan, tuzilgan gap esa egasi noma'lum bo'ladi. Ya'ni o'sha ishni bajaruvchi shaxs. Kimdir eshikni bo'yayapti va passive voice'da the door is being painted. The door is being painted. Eshik bo'yalyapti. Demak, ayni daqiqada eshik bo'yalyapti. Bunda gap tuzilishiga e'tibor berdik. Demak, bu gapimizda gapni egasi o'z o'rnida turibdi. Va object esa har doimda fe'ldan keyin. Lekin passive voice esa object oldinga o'tib, bu yerda ega noma'lum bo'ladi. Va gapni tuzilishiga ham e'tibor bering. My car is at the garage. Mening mashinam garajda. It's being repaired. Demak, u tuzatilyapti. Kim tuzatyapti? Bu yerda noma'lum. Demak, bu majhul nisbat. Demak, e'tibor bering, it o'sha object bo'ladigan bo'lsa, unga nisbatan to be fe'li birlikda is qo'yilyapti hamda being ing hamda fe'l qo'yilyapti. Agar u to'g'ri fe'l bo'lsa, is qo'shimchasini oladi debdik. Agar noto'g'ri fe'l bo'lsa, noto'g'ri fe'llar jadvaldan 3-chi qismidagi fe'lni olib qo'yasiz. Agarda bu gapni biz egasi bilan aytadigan bo'lsak, demak, somebody is repairing it. Kimdir uni hozir tuzatyapti bo'ladi. Some new houses are being built opposite the park. Demak, o'sha parkning ro'parasidagi ba'zi bir yangi uylar qurilyapti. Somebody is building them. Kimdir ularni quryapti. Endi bu yerda are being to be fe'li a qo'yildi, chunki bu yerdagi object, mana bu yerda ishlatilishi kerak bo'lgan object some new houses ko'plikda kelyapti. Demak, being yordamchi fe'li hamda build noto'g'ri fe'l hisoblangani uchun fe'llar jadvaliga qarashingiz mumkin. Yodlagan bo'lsangiz shart emas. Demak, build uchinchi qismida ishlatiladigan past participle'dagi fe'limiz olinadi. Compare the present continuous and present simple. Demak, ushbu majhul nisbatda keladigan zamonni hisoblayotgan bo'lsak, uni hozirgi zamon davom fe'lida va hozirgi zamon, hozirgi oddiy zamonda kelayotganligini taqqoslab chiqamiz. The office is being cleaned at the moment. Demak, continuous bo'lyapti. Office ayni daqiqada tozalanyapti. Office ayni daqiqada tozalanyapti. Continuous. The office is cleaned every day. Office har kuni tozalaniladi. Har kuni tozalaniladi. Simple. Simple present tense. Demak, qarang, hozirgi zamonda qanday majhul nisbatda gap tuzildi va hozirgi zamon davom fe'lida qanday majhul nisbatda gap tuzildi. Farqiga e'tibor bering. Demak, bunda being ing li auxiliary verbimiz keladi. Va bunda esa ko'rib turganingizdek, to be fe'ldan keyin fe'l is qo'shimchasini olib kelyapti. Football matches are often played at the weekend, but no matches are being played next weekend. Demak, futbol o'yinlari tez-tez o'sha hafta oxirida o'ynaladi. Lekin keyingi hafta oxirida esa, demak, hech qanday o'yinlar o'ynalmaydi deb aytilyapti. For the present continuous and present simple, demak, endi navbatdagi have been present perfect passive. Before now, demak, oldin va hozir. Somebody has painted the door. Aytaylik, kimdir eshikni bo'yagan. Demak, present perfect qoidasi esizda edi, ishlatilish qoidasi. Demak, o'sha ish harakat o'tmishdan boshlanadi, lekin uning natijasi hozir aniq bo'lib turadi.
mana shunday hodisalarga nisbatan demak present perfect ishlatar edik. Somebody deyilsa-da gapning egasi bor. Undan keyin mana present perfect qoidasiga binoan has yordamchi fe'li, auxiliary verb kelyapti, undan keyin painted asosiy fe'l, ed qo'shimchasini olib kelyapti. Has painted the door. Men active voice. Bu haqda juda ko'p biz gaplar tuzdik, mashqlar bajardik. Va bugungi mavzumizga bog'liq joy mana bu yer. Demak, the door object bedi to'ldiruvchi gapni boshga o'tkazamiz. Somebody bizga kerak emas, chunki mashg'ul nisbatda o'sha ishni bajaruvchi noma'lum bo'ladi. Shuning uchun mashg'ul nisbat deyiladi. The door has been painted. The door has been painted. Agarda mana bu eshik deyotganimiz ko'plikda bo'lganda edi, mana bu yerda have been bo'lardi. Have been. Lekin birlikda bo'lar, shuning uchun has been bo'ldi. Va fe'lda ham qanday holatda kelishini ko'rdingiz. Eshik bo'yalgan. Kim bo'yagan? Bu noma'lum. Eshik bo'yalgan. Bu present perfectda tuzilgan gap. Va passivda, ya'ni mashg'ul nisbatda. Keling, endi misollarni ko'rib chiqamiz. My key has been stolen. Meni kalitim o'g'irlangan. Kim o'g'irlagan noma'lum demak. Somebody has stolen it. Kimdir uni o'g'irlagan. My keys have been stolen. Mening kalitlarim o'g'irlangan. Somebody has stolen them. Kimdir ularni o'g'irlagan. Demak, e'tibor bering. Bu yerda has been bo'yat o'tgandek, sababi my key birlikda kelyapti. Bu yerda have been bo'lib, sabab my keys ko'plikda kelyapti. I'm not going to the party. Men basimga bormoqchi emasman. I haven't been invited. Nobody has invited me. Men taklif qilinmadim. Nobody has invited me. Hech kim meni taklif qilmadi. Hech kim meni taklif qilmadi. Demak, bu yerda me object pronoun to'ldiruvchi mana bu yoqqa o'tadi, mashg'ul nisbatda, passive voice-da va fe'l present perfect-dagi o'sha mashg'ul nisbatda o'tgan to'ldiruvchiga qarab yoziladi. Haven't been invited. Haven't been invited. Va navbatdagi has this shirt been washed? Bu ko'ylak yuvilganmi? Has somebody washed it? Kimdir uni yuvganmi? Bo'lar edi. Demak, bu endi present perfectda passive voice-da ko'rilishi. Compare the present perfect and past simple. Va yana 4-chi o'tgan zamonimizni ham bu yoqqa qo'yapti. Siz present perfect, ya'ni hozirgi tugallagan zamon bilan o'tgan zamonni solishtiring deyapti. The room isn't dirty anymore. It has been cleaned. Present perfect. Demak, xona kir emas. U tozalangan. U tozalangan. Present perfect bo'lyapti. The room was neat. Boyat o'tgansak, o'sha boshlangan ish harakatni qachon boshlangan, o'tmishda qaysi qismidan boshlanishidan qat'iy nazar, natijasi hozir aniq bo'lib turgan ish harakatlarga nisbatan present perfect deyiladi. I can't find my keys. I think they're been stolen. Present perfect. Demak, men kalitlarimni topa olmayapman. O'ylashimcha ular o'g'irlangan. O'g'irlangan. Present perfect. My keys were stolen last week. Meni kalitlarim o'tgan hafta o'g'irlandi. Mana bu yerda vaqti aniq. O'tgan hafta o'sha paytda o'zida ma'lum bo'lib yo'qolib va o'sha paytda o'zi ma'lum bo'lgan. Buni istaysa, men kalitlarimni topa olmayapman. Hozir bilib turibdi, o'sha narsa yo'qolgan. Balki bir kun oldin yo'qolgandir, 2 kun yoki 2 soat oldin yo'qolgandir. O'sha yo'qolganligini hozir payqab turibdi. Bu ish harakat hozir aniq bo'lib turibdi natijasi. They, I think they've been stolen. Ya'ni o'g'irlangan. Demak, for the present perfect and past simple, see unit 20. Hozirgi tugallangan zamon va o'tgan zamonni 20-yunitdan ko'rib o'rganib chiqishingiz mumkin.